Bugungi kunimiz 2025-yil 4-dekabr kuni. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexus 2 avtomobilini qo'yapmiz. Avtomobilimiz motorlari gibrid motor. Umuman moy yemaydi. Hadovoy korobkalarida ishi yo'q. Ikkita oldingi baloni pashti yangida 95-90%. Ikkita orqalari esa 40%. Kuzov holatlarida umuman ish yo'q avtomobilda. Ushbu avtomobilimizni salon holatlarini ko'rsatamiz. Super salon. Magnitofon, kolonkalari bor, yangi chexol, poliklar taqib qo'yilgan. Ushbu avtomobilimizdan boshlang'ich 10 million so'm pul bilan Jizzax viloyati bo'ylab, boshqa viloyatlarga esa 15 million so'm pul bilan variantga chiqarib beramiz. Banklar aralashmaydi. Qolgan oylik to'lovlarda telefon raqamlariga telefon qilib, bemalol so'rab olishlaringiz mumkin. Realni olaman degan tanishlaringiz bo'lgan bo'lsa, ushbu videolarni yuborib qo'ying sizlar. Boshqa avtomobillarimiz ham bor, hali tayyorlanmoqda. Bu yoqda Gentra avtomobili, naryoqda yana bitta Nexus 2 avtomobili. Manzilimiz Jizzax viloyati Zomin tumani. Arzon avto Zomin.